Indamaslar olamin sayrayladim, sayretib men beriyo hayrayladim. Eng ajab olam ekan bu olami, sayr qilsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beravzan ekan har bir bino, ul binolarning ichida yo'q havo. So'risi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q, aqrabolar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Beo'choni, bepalosi, betanur, betaomi, belibosi qaydanur. Aksarin tomin bosibdur xoru xas, sohibi bor-ku va lekin benafas. Tomi ham devori ham tuproq erur, eski g'ordan ham qorong'uroq erur. Ustida sonsiz chumoli yo'rg'alar, turli qurtu qo'ng'iz o'rmalar. Qor yomg'ir tomlarin qilmish xarob, loyga aylanmish tani oliyjanob. Bu binolar yonma-yon katta kichik, ba'zisi kimning uyi nomi betik. Ba'zisin ustida naqshinkorlik, sangi marmarga bitik yodgorlik. Ermi xotinmi, qarimi yoshmi, yoki jodu ko'zmi, qiyg'och qoshmi, kambag'almi, boymi, yo olimmidi, yoki hokim, yo hakim, ul kim edi, yo gadomi, yo halim, yoki chapan. Kim tanib olgay suyakning rangidan? Bir-biridan farqi yo'q hech kimsaning. Po'sti yo'q, so'ngak faqat jismi aning. Ming takabbur bo'lsa ham davosi yo'q, nozaninlar nozu istig'nosi yo'q. Makkar etishga holi yo'q, makkorning holi yo'q. Toat uchun dindorning bir nafar ham og'zi sassiq mast yo'q. So'qquvchi til, urguvchi zo'r dast yo'q. Qo'ydi chiqdi yo'q buning ro'zg'orida, urdi yiqdi yo'q buning bozorida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguchi, ajralib sarmoyadan jim yotguchi. Elni behuda malomat aylagan, og'zidan gul o'rniga chiqmishdikan. Kimsada yo'qmadi vasfu lofu qof, yo'q g'araz ham dag'dag'a, jangu masof. Ko'zgu yo'q devorida ko'rmas o'zin, qancha kir bo'lsin yuvolmaydur yuzin. Besh qo'lim
og'ziga tiqqan nafsi bad, ko'miga tuproq to'libdur to'abad. Kim riyokor, munofiq, behayo, qolmish elning la'natiga doimo. Beadab, bezoriyu xulqi yomon, ulfati bo'lmish bu manzilda ilon. Bunda mansab yo'q, xushomad go'yo, zebu zinat birla rangu bo'y yo'q. Bunda yo'q hech kimga tahqiri nazar, xor kimdir bilmadim, kim mo'tabar. Balki maygu labdan unmish lolalar, lola yuzlar qayda yo'qtur volalar. Jim yoturmanman degan bozlar, betida tuproq erur pardozlar. Tadbiri purkorlik qo'l kelmamish, hiylayu ayorlik qo'l kelmamish. Ishlat olmay tilni ig'vogar xomush, qolmamish oqilda ham bir aqli xush. Qo'l uzatmaydur tama birlangado, yo'q saxiy ahlida ham lutfu saxo. Pora xorlar jismi ham, elaro butkul yo'qolmish ismi ham. Noiloj zolim yotibdur bemajol, notavon mazlumda ham yo'q qiylu qol. Og'zida tuproq xasis ochko'z baxil, hammasin yer yebdi qo'ymay yilma-yil. Aldayolmasdan yotur aldoqchilar, komga kum to'lgan yotur ayg'oqchilar. Qo'ynida yo'qtur qalamkash daftari, yo'q erur qonxo'r qo'lida xanjari. Yo'q ularda ixtiyoru iqtidor, qishmi kuzmi bexabar, yozmi bahor. Qancha ming yillardurki kun botur, qancha ming yillardurki tong otur. Kecha kunduzdan bexabardur ular, butkul ermas bu tasavvur muxtasar. Tik yotur, xomush yotur, jimjit yotur. Tuprog'in ba'zan shamol bir qo'zg'otur. Ota ona birla farzand bir-birin, chehrasiga tashlay olmas ko'z qirin. Eru xotun birla xeshu aqrabo, bir-biridan bexabardur mutlaqo. Bu so'zim ermas xurofotdan darak, bu haqiqat olami ibrat demak. Soatni bunda sayohat ayladim,
ne sayohat ming nadomat ayladim. Ko'zda yoshim bo'lgan erdi pardador, yig'ladi dil parda ichra zor zor. Vahimdan lekin tetik tutdim o'zim, bir tomonga nogahon tushdi ko'zim. Bir makon ki menga bo'ldi jilvagar, ustidan unmish go'yo nay shakar. Ko'rdimu ko'nglimga yetdi bir surur, jilvasi qalbima ro baxsh etdi nur. Kel deganday bo'ldi menga shul zamon, bu nidoni tingladi jismimda jon. Ko'z yumib shuldam dedim ey naynavoz, nayram o'zidan xabar bergil biroz. Ne sabab joyingda o'zga fayz bor, bu makoning nega go'yo lolazor. Sen kim erding bunda kelmasdan burun, bir xabar ber menga holingdan bukun. Deb ko'zim yumdim qilib boshimni xam, keldi go'yo menga bir ovoz shudam. Ayda ey farzand men aytay tinglagil, ne desam men zarra shak keltirmagil. Avvalo men poku beozor edim, elni shod etguchi parhezkor edim. Umr o'tkardim halol mehnat bilan, elni xursand ayladim san'at bilan. Doimo qildim baxillikdan hazar, yaxshilikni o'yladim shomu sahar. Ota-ona dillarin shod ayladim, ruhlarin har lahzada yod ayladim. Yaxshi niyat erdi qalbimda chiroq, men edim kina qudratdan yiroq. Hech bir insonga xiyonat qilmadim, hech yomon ishlarga odat qilmadim. El uchun har ishda qildim mardlik, qilmadim nokasligu nomardlik. To'g'ri yo'l bilan kechirdim men hayot, yurtu xalqim menga qildi iltifot. Menda hargiz yo'q edi kibru havo, shul sababdan bo'ldi el mendan rizo. Shul sabablardan makonim fayzlik, qilamal senda agar bo'lsa bilik. Buramuzni nay tili birla dedi, indamaslar olami xomush edi. Nogahon keldi bir ovozi hazin, tut quloq bir lahza men ham deyin. Bor edi sevgan qator farzandlarim, ko'zlarimning nuriyu dilbandlarim. Erkalatdim, mehribonlik ayladim, sizladim
zabonlik ayladim. Bir sovuq shabboda ham ko'rmay ravo, xastalansa tinmay istardim davo. O'stirardim ming mashaqqatlar bilan, qo'llarim boshida shafqatlar bilan. Gohi ozg'in, gohi to'zg'in men o'zim, yangi kiysin deb jigarbandim qo'zim. Gohi puldor, gohi bo'ldim qarzdor, yuz berardi turli tashvishlar qator. O'yaga yetguncha u ko'z qoralar, qomatim ham bo'ldi bag'rim po'ralar. Qoldirarman deb ularga bog'uro, men olib keldim dilimda qancha dog'. Qoldi unda zarnigor koshona ham, qoldi yoru oshino begona ham. Rizq uchun yolg'on yashiq so'z ishlatib, ba'zida bir pul uchun boshim qotib. Dompayib turgan shu tuproq pastida men yotib durman oyoqlar ostida. Kelmadi yildir ko'zimning ravshani, yani u farzandi dilbandlar qani. Bu makonim ustiga bir yo'l qara, bormi ayt hatto yog'ochdan panjara. Bu meni hayronu lol aylar edi, bu tasavvur poymol aylar edi. O'zga yondan keldi shuldan bir nido, aydi menga tut qulog'ing mutlaqo. Bu sado jondan kelur inson eshit, ey tirik yurgan, tirik qadriga yet. Eslasin ruhimni avlodim desan, o'tgan ajdodingni sen ham hurmat et. Men bu ma'noni eshitdim jon bilan, ham qabul etdim buni vijdon bilan. Elga ham bu so'zni izhor ayladim, bir emas takror ayladim. Indamaslar olamiga sol nazar, sen o'zingdan qil ularni bahravar. Ota, ona ruhini esla, shod qil, yani yotgan maskanin obod qil. Ko'z ochib bu o'yu, bu fikrat bilan tashqari qo'ydim qadam hayrat bilan. Men dedim kel justiyo hushyor bo'l, yaxshi niyat birla beozor bo'l. To'g'ri bo'l, qilg'il yomonlikdan hazar, el mozoring lahiga rahmat yozar.